Bu olis 18 yoshimda edi. O'zimga samasankam xudoga shukur butun. Birovlarni gapi bilan, birovlarni voy unaqa ekansan, voy hozir uchga to'g'ri ekansan, voy figuring yo'q ekan degani bilan menda nimadir o'zgarib qolmaydi, jon kaladi. O'zingiz uchun bilib oling. Men sizni donatriz bo'lay. Quygan bo'la olmaysiz. Donatriz bo'lay. Levingiz ham bir. Bugun kirganmisiz qo'yizini Bigalife tushunasizmi o'zi siz? Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. 18 yosh qizning hidi bor edi. Voy вообще shu qo'shiq menga yoqdi edi. 18 yoshimni eslavordim shekilli. Bu olis 18 yoshimda edi. Yoshingiz nechida? 48da. Ana 48da deb yozibdi, 48da. Ha, o'zgarmaydi, to'g'ri. Bir ko'rsak kimga yoqsa dalshi o'tiradi, tomosha qilib, bo'lmasa dalshi ketamiz. Ketavering, пожалуйста. Normalniy jonkalaringiz ham efirda o'tiribdi. O'shalarni efiriga borib, tomosha qilib, o'tirib keling. Hech kimni bu yerda yoqasidan ushlab majburlab o'tirgan joyim yo'q. Sikkanda bahor. Bu olis 18 yoshimda edi. Ko'krakka ton mayda-ku, to'g'richi san ham qiziqsan de. Namuncha o'zingni olmaysan. O'zimni olaman-da, amam tillodan brilliantdan gapingiz bormi? Bu olis 18 yoshimda edi. Ne unaqa bolalar, ne unaqasizlar? Tekin am bo'lsa yomon yotib olib sikasizlar-a? Bilat. Bu olis 18 yoshimda edi. Ha dedi bezbet. Lekin xuyiga ham siktirmayman. Tekinga o'zim amamni yerdan topganim yo'q. Bechora onam meni 9 oy ko'tarib tuqqanlar. Amamni yerdan topganimda yerdagilarga podarka qilib yuborgan bo'lardim. Bu olis 18 yoshimda edi. Biz ham sikkamiz. Jonimga tegding, bor yo'rg'alab o'tdan alish-kalish asabimga tegmab o'tdi. Ertalabdan nervimga o'ynama bola. Qarg'a boraman, o'g'limga qolib yetasan, yetib qo'y. Bu olis 18 yoshimda edi. Atak yerga yetadi. Ha? Может быть. Men ertalabdan turib efir ochay debman, men qattan bilay kimdir podarka tashlaydimikan debman-da. Bu olis 18 yoshimda edi. 18 yosh qizning hidi bor edi. Meni maftun etgan. Nima tashlab beray? Ayt.
xuddiki dunyoni buzadi olamiz. O'zi 166 K turibdi peshonangizga. Menami ham bor. Ko'taring. Kim bu, ko'taring. Podpiskamda bor ekan. Bu kim bo'ldi? Meni maftun etgan. Давайте bu momentum Moriko. Har kuni o'zgartiradi bu ham kelganga.